Masalani birinchisiga e'tibor beramiz. DNKda adenin, timin va sitozinni miqdori guaninni miqdoridan 8 marta ko'p. DNKda 1200 ta vodorod bog'i bo'lsa, DNKdagi guaninlar sonini toping deyapti o'quvchilar. Endi adenin, timin va sitozinni miqdori. Nimani miqdoridan? Guaninni miqdoridan necha marta ko'p ekan? 8 marta. Yuqorisi 8, pasti 1. Ha? 8 marta ko'p. Endi hop adeninlar sonini x, guaninlar sonini y deb olsak bo'laverar ekan, ha? Yuqorida adenin va timin bo'lsa, ikkita x plus sitozinchi y, ha? Taqsim guaninda y deb olsak, nisbat 8 taqsim 1. Endi y 8 ga ko'paytirsak 8 y, ikkita x plus y ga teng, ha? Y bu tomoniga o'tsa 7 ta y. 7 ta y ikkita nimaga teng bo'lib chiqyapti? X ga teng bo'lib chiqyapti. Endi bizda 1200 ta nukleotid emas, 1200 ta nima bor ekan? Vodorod bog'i bor ekan, o'quvchilar. Vodorod bog'ini topgani adeninlar sonini 2 ga, guaninlar sonini-chi 3 ga ko'paytirishimiz kerak-da, o'quvchilar. Demak, 2 ta x plus 3 ta y kimiz 1200 ga teng ekan. Shu joyini tushunyapsizmi? X adeninni soni, uni 2 ga, y nimani soni? Guaninni soni. Uni necha ko'paytirsak? 3 ga ko'paytirsak 1200 ta vodorod bog'i bor ekan, ha? Agar adenin sonini 2 ga, guanin sonini ham 2 ga ko'paytirsak, mana bu yerda nukleotid bo'lardi, to'g'rimi? Nukleotid bo'lardi. Endi 2 ta x kelgan joyga biz 7 ta y qo'ysak bo'laverar ekan, ha? 7 ta y. Bu yerda o'zi 3 ta y. U 1200 ga teng. 10 ta y'imiz 1200 ga teng bo'lsa, har bir y ning qiymati nechaga teng? 120. Demak, 120 bu guanin soni degani. Endi o'quvchilar, javob 7 ta y bo'lsa, 7 ta 120 nechaga teng bo'ladi? 840 ga teng bo'ladi, to'g'rimi? 840imiz 2 ta x ga teng ekan. Demak, bitta x ning qiymati necha? Mana 7 ni 120 ga ko'paytirsak 840. 840 da 2 ga bo'lsak 420. Demak, x ning qiymati 420 ga teng. Bu adenin soni. Bizda so'ralayotgani guaninlar soni nechta deyapti. Demak, guaninlar soni A javobda chiqyapti 120 ta. Tushunarli bo'lyaptimi? 26-masalani birinchisiga qaraymiz. DNK molekulasining ma'lum bir fragmentining uzunligi 107,1 nanometr. Unda 780 ta vodorod bog'i bor. Ushbu fragmentdagi guanin va sitozinlarning yig'indisini toping deyapti. Agarda bizda DNKning uzunligi berilgan bo'lsa, nukleotidlar sonini topgan nima qilamiz? 0,4 ga bo'lamiz. 107,1 da bo'laman 0,134 ga. Necha? 315. Ha, 315 ta nukleotid chiqadi, lekin bu DNKda hamma nukleotidmi? Yo'q, bir tomon. Sababi DNK bir tomonidan o'lchangan. 315 da endi 2 ga ko'paytirish orqali 630 ta DNKda nukleotid borligini bilishimiz mumkin. Endi
Vodorod bog'lari 780 ta ekan, ha? Hop. Nukleotid soniga guaninni sonini qo'shsak nima chiqadi? Vodorod bog'i chiqadi, to'g'rimi? Bizdagi 780 ta vodorod bog'idan nukleotidlar soni nechta chiqyapti? 630 da ayirib olsak 150 ta. Bu nimani soni? Guanin nukleotidlar soni. Demak, vodorod bog'idan nukleotid ayirsangiz guanin soni chiqaverar ekan, ha? Vodorod bog'idan guanin ayirsangiz nukleotid chiqaveradi. Ha, nukleotid chiqaveradi. Guanin va sitazin yog'isini toping debdi. 150 ta guanin bo'lsa, 2 ko'paytirsak 300 ta guanin va sitazin. Bu masalaning javobi B javob ekan. Tushunarli bo'ldimi? Yigirma yettinchi masalani birinchisiga qaraymiz. DNKdan transkripsiyalangan RNKni tarkibida adenin 40%, guanin esa 30%, sitazin va uratsil nukleotidlari esa teng bo'lsa, dastlabki DNK fragmentidagi adeninli nukleotidlarda foizini toping deyapti o'quvchilar. Demak, bunda chizib olamiz. Adenin bo'lsa qarshisida timin, timin bo'lsa adenin, guanin bo'lsa sitazin, sitazin bo'lsa nima? Guanin bo'ladi. Hop, timinga adenin, adeninga uratsil, sitazinga guanin, guaninga sitazin komplementar. Demak, DNK bu informatsion RNK. Endi o'quvchilar, DNKda adenin 40, RNKda adenin 40% ekan, ha? Guaninchi 30%. Birgalikda 70% bo'ldi. Necha foizi uratsil bilan sitazinga qolyapti? 30%. 30% sitazin va uratsil teng miqdorda bo'lsa 15%. Ha? Endi ko'chirib yozsak, DNKning bir zanjiridagi nukleotidlarda 40% timin bo'ladi. Hammasini emas. Urab adenin 15%, sitazin 30%, guanin 15%. Bu tomonida 40%, hop 15%, 30% va 15%. Endi DNK'mizni bir tomonini o'zi 100% bo'lib qoldi. Ikkinchi tomoni ham 100% bo'lib qoldi, ha? DNK'miz o'zi hozir 200% bo'lib qoldi, to'g'rimi? Dastlabki DNK fragmentidagi adeninli nukleotidlarni miqdorini, foizini toping debdi. Adenin bu tomonida 40% bo'lsa, ikkinchi tomonida-chi 15%, ha? Adeninda 40%ga 15%ni qo'shsak 55%, lekin bu DNK'miz 200%ga, to'g'rimi? Biz uni 2 hissaga kamaytirib olish uchun 2 ga bo'lib qo'yishimiz kerak. Shunda 27.5% chiqadi. Bu masalamiz javobi A javob ekan. Tushunarli bo'ldimi? Adenin o'z zanjirida 15%, birinchi zanjirdagi adenin ham o'zini zanjirida 40%, ha? Shuning uchun ularda 55% deb olsak, biz mana bu 200% dan olgan bo'lamiz. 100% dan olish uchun keyin 2 ga bo'lib qo'yapmiz. Yigirma sakkizinchi masalani birinchisi. Adenin va timinni qo'shib, guanin va sitazinni yig'indisidan ayirsak 60 chiqish kerak ekan, ha?
adenin plus timin. Bundan ayıramiz. Guanin plus nimani? Sitozin. Shunda ne chiqarkan? 60. Vodorod bog'lari esa 300 ta debdi. Mana buni harflarga o'tkazib yuboraylik mana. Adeninni nima deb olyapmiz doim? X. Guaninni-chi? Y deb olyapmiz. Adenin soni X ga, guanin soni Y ga teng. Mana bu tenglama bo'yicha ikkita Xdan ikkita Y da ayirsak necha chiqar ekan? 60 chiqish kerak ekan o'quvchilar. Umumiy vodorod bog'lari 300 ta debdi. Vodorod bog'larini topgani ikkita X ga nechini qo'shishimiz kerak? 3 ta Y ni qo'shishimiz kerak, to'g'rimi? Hop, shunda necha chiqadi? 300 chiqadi. Mana shu tenglamada X, Y ni topishimiz kerak o'quvchilar. Tushunyapsizmi? Hop. Biri minus, biri plus bo'lsa, tenglama bir-biriga nima qilinadi? Qo'shib yuboriladi. Agar ikkovsida ham X bo'lsa, biri ikkinchisidan nima qilinardi? Ayrilardi, to'g'rimi? Endi hop, qo'shib yuborsak bo'laveradi. Hop, tepasini 1,5 ko'paytirib olib qo'shaylikda bo'lmasa, mana sizlarga tushunishlar oson bo'ladi. 1,5 ko'paytirib olay. 1,5 ko'paytirsam 3 ta X. Hop, minus 1,5 ko'paytirsam 3 ta Y. Bu-chi 90 bo'lib qoladi. Endi mana shu ikkala tenglamani qo'shib yuboradigan bo'lsam, 2 ta X ga 3 ta X qo'shsam 5 ta X. Mana bu plus 3Y bilan minus 3Y bir-biri bilan yeyishib ketadi, qisqaradi. Hop, yo'qolib ketadi. Buni bunga qo'shsak 390. Shunda X ning qiymati necha teng bo'ladi? 78. X deyotganimiz bu adenin edi, to'g'rimi? Y ning qiymati-chi? Y ning qiymatini mana bu tenglama asosida topsak bo'laverar ekan. 60 dan 2 ta 78 156. 156 dan 60 ta ayirsak 156 mana. Qo'yib yozaylik ya bo'lmasa. 2 ta Y-ga teng. Hop, 2 ta X'imiz 156 bo'lsa, undan necha ketadi? 60. Shunda 2 ta Y-imiz 90 6 ga teng bo'lsa, Y-chi 48. Y deganimiz bu nimani soni? Guaninning soni. 28 da. Denka fragmentini uzunligini toping deyapti o'quvchilar. Hamma nukleotid qo'shib tengiga bo'lib olmaymiz-da. Adenin bilan guaninni o'zini ko'paytirib qo'ysak bo'laveradi, to'g'rimi? Adenin bilan guanin denkani baribir yarim qismi bo'ladi. Adeninning sonini 78 ta deb oldik. Guaninning sonini 48 ta. 78 ga 48 da qo'shsak 126 ta. Bu denkaning teng yarmi, ya'ni purin qismi, to'g'rimi? 126 ni 0,34 nanometrdan ko'paytirsak 42,84 nanometr bo'lar ekan. Demak, bu masalaning javobi S javob ekan. Tushunarli bo'ldimi? Denka molekulasidagi nukleotidlarning soni 154 ta bo'lib, undagi vodorod bog'lar soni guaninlarning sonidan 4,5 marta ko'p bo'lsa, undagi vodorod bog'lar sonini toping deb o'quvchilar. Endi nukleotidlar 154 ta ekan, vodorod bog'lar soni guaninlar sonidan 4,5 marta ko'p. Nukleotidlarning sonini qanday yozamiz? Masalalarda mana adenin sonini
X bilan guaninning sonini y bilan belgilab olyapmiz. Jami nukleotidlar shunda 2X plus 2 ta y bo'ladi. Buni soni necha teng ekan? 154 ga teng ekan. Vodorod bog'larining soni qanaqa bo'ladi? Vodorod bog'larining soni 2 ta X plus 3 ta Y. U guaninlarning sonidan 4,5 marta ko'p ekan, o'quvchilar. Mana bunday yozsak ham bo'laveradi. Guaninlar soni Y, ha? Shunda yuqorisi 4,5, pasti 1. Mana shu tenglamani tushundingmi? 2 ta X plus 3 ta Y degani dengadagi jam vodorod bog'lar ekan. Hop, guanin degani Y ekan, ha? Hop, jam vodorod bog'larini mana bu guaninga bo'lsak, 4,5 marta ko'p ekan mana. Pasti 1, tepasi necha? 4,5. Hop, endi 4,5 ta Y. Buni bunga ko'paytiryapman. Endi 2 ta X plus 3 ta Y ga teng. Y ni bir tomoniga olib o'tib olsak, 4,5 dan 3 Y ketsa, 1,5 ta Y. Bu nimaga teng bo'ladi? 2 ta X ga teng bo'ladi. Endi mana bu tenglamaga qo'yaveramiz. 2 ta X ni o'rnida 1,5 Y keladi. 1,5 Y plus 2 ta Y. O 154 ga teng. 3,5 ta Y'imiz 154 ga teng bo'lsa, Y'ning qiymati 44 ga. Y'imiz nimani belgilaydi? Bildiradi, guanin. Endi X'imiz-chi? X'imiz mana 2 ta X'imiz 1,5 ta Y edi-ku, to'g'rimi? 1,5 ko'paytirilgan 44 ga. 1,5 ta 44'imiz 66. 2 ta X'imiz 66 bo'lsa, bitta X'imiz 33. 33 bu nimani soni? Adeninning soni. Undagi vodorod bog'larining sonini toping deyapti, o'quvchilar. Vodorod bog'lar sonini topgani mana bunga qo'yib qo'yamiz. 2 ta X'imiz 33 tanida, 33 tan plus 3 ta Y'imiz 44 dan. Hop. Buning jamini yig'indisi 198. 198 ta vodorod bog'i kelib chiqadi. Bu masalamiz javobi A javob ekan. Tushunarli bo'ldimi? O'ttizinchi masalani birinchisiga e'tibor beramiz. Teskari transkripsiya jarayonida teskari transkripsiya fermenti yordamida informatsion RNKdan DNK sintezlandi. RNKda urasil 20% bo'lib, DNK qo'sh zanjirining 15% ni timin tashkil qilsa, informatsion RNKda necha foizni tashkil qiladi adenin deyapti. Teskari transkripsiyada qanday bo'ladi? Unda bir zanjirli informatsion RNKdan teskari holatda nima sintezlanadi? DNK sintezlanadi. Informatsion RNKda adenin bor, urasil bor, guanin va sitazin bor. Hop, adenin qarshisida nima bo'ladi? Timin. Timin qarshisida adenin. Urasil qarshisida adenin, adenin qarshisida timin. Guanin qarshisida sitazin, sitazin qarshisida guanin. Hop, guanin va sitazin. Demak, bu DNK molekulasi. Informatsion RNKda urasil necha foiz ekan? 20% ekan. Uni yozamiz o'quvchilar.
Hop, DNK qo'sh zanjirining 15%ni timin tashkil qilar ekan. Hop. Endi qarang. Informatsion RNKda uratsil 20% bo'lsa, DNKning bir zanjirida adenin 20% bo'ladi. Timin ham bu yerda 20%. Endi bizda yana ma'lum qilinyaptiki, DNK qo'sh zanjirida timin umumiy nukleotidlarning necha foiz ekan? Timin umumiy nukleotidlarning 15% ekan. Mana bu zanjirdagi timin 20% turibdi-yu. O'zini zanjirdagi nukleotidlarning 20%da o'quvchilar. Mana bu timin bo'lsa, jami nukleotidlarning necha foizi? 15%. 15%. Endi bizdan so'ralayotgan narsa informatsion RNKda adenin necha foizni tashkil qiladi deyapti o'quvchilar. Demak, buni nimasini topishimiz kerak? Foizini topishimiz kerak. Hop, endi buni qanday topamiz? Hop, osonroq bo'lishi uchun nukleotid qo'yib ko'raylik, a? Sizlarga tushunarliroq bo'lishi uchun nukleotid qo'yib ko'raylik. Misol uchun mana informatsion RNKda jami 100 ta nukleotid bor deb olaylik. 100 ta nukleotid bo'lsa, uratsil uni 20% ni tashkil qilsa, albatta uratsil soni 20 ta bo'laveradi. DNK molekularimizda bir tomonida 100 ta nukleotid bo'lsa, ikkinchi tomonida ham nechta nukleotid bo'ladi? 100 ta bo'ladi. To'g'rimi? Endi mana shu DNK'mizda jami nukleotidlar soni nechta? 200 ta mana. RNKga nisbatan 2 marta ko'p. Mana shu 200 ta nukleotidni timinlari necha foiz ekan? 15% ekan, a? Hop, 15% bo'lsa, 0.15 ga ko'paytiradigan bo'lsak, hop, necha bo'ladi? 30 bo'ladi. 30 ta nima bor ekan? Timin. Demak, DNK molekularimizda jami 30 ta nima bor ekan? Timin bor ekan. Endi bir zanjirida nechta nukleotid bor edi? 100 ta. To'g'rimi? Mana shu 100 taning timini necha foiz edi? O'zini zanjirda 20% mana. 100 tani 20% degani 0.2. Demak, 20 ta nima? Timin. Hop, ikkinchi nimada? Zanjirda. Demak, mana bu 20% nechaga teng ekan? 20 ga, to'g'rimi? 20 ga. Hop, 20 ga teng bo'lsa, bizda jami timin nechta? 30 ta. Undan 20 tasi ikkinchi zanjirda bo'lsa, birinchi zanjirda nechta qoldi? 10 ta qoldi, to'g'rimi? 10 ta timin bo'lsa, informatsion RNKda ham timin nechta? Adenin nechta? 10 ta. Demak, mana so'roq bor joyda 10 ta adenin bor, a? 10 ta. Endi o'quvchilar, bizda informatsion RNKda adenin necha foiz tashkil qiladi deb so'ralganmi? Informatsion RNKda adenin necha foizni tashkil qiladi? O'zi 100 ta nukleotid bor, adenin nechta? 10 ta. 10 ta adenin uni necha foizni tashkil qiladi? 10% ni tashkil qiladi. Demak, bu masalaning javobi A javob ekan. Tushunarli bo'ldimi? Mana nukleotidlarning sonini qo'yib ishladik, shundan osonroq tushunib olsangiz bo'laveradi. O'ttiz birinchi masalani birinchisiga e'tibor beramiz. DNK molekulasining ikki ipida jami 6400 ta nukleotid bor. Demak, DNKni chizib olamiz. Adenin bo'lsa timin, timin bo'lsa adenin, guaninga sitazin, sitazinga guanin.
Nukleotidlar jami 6400 ta ekan. Shulardan 400 tasi sitazin. Demak, sitazin soni nechta ekan? 400 ta. Sitazin 400 ta bo'lsa, guanin ham nechta bo'ladi? 400 ta bo'ladi. Undan qolgani adenin va nima edi? Timin. 800 ta bo'lsa, 6400 dan 800 ketsa 5600. 5600 ni 2 ga bo'lsak 2800. Demak, adenin va timinlar soni 2800 tadan ekan. Timin nukleotidlarini 40% birinchi ipda debdi. Demak, 2800 ta jami timin bor. Uni 40% birinchi ipda bo'lsa, 1120 ta timin birinchi ipda. Demak, birinchi ipga 1120 qo'yaman. Ikkinchi ipdagi adenin ham 1120 ga teng bo'laveradi. Hop. Endi timinda qolgani ikkinchi ipda bo'ladi, to'g'rimi? Jami timinimiz 2800 edi. Undan birinchi ipdagi 1120 ni ayirib olsak, 1680 ta timin ikkinchi ipda. Hop, demak 1680 ta bo'lsa, birinchi ipdagi adenin ham 1680 ta ekan. Ikkinchi ipda adeninlar umumiy nukleotidlarni necha foizini tashkil qiladi deyapti. Ikkinchi ipda adenin nechta bizda? 1120 ta. Jami 6400 ta nukleotid bor. U 100% ni tashkil qiladi. Ikkinchi ipdagi adenin 1120 ta. U necha foiz tashkil qiladi? 17,5% ni tashkil qilar ekan. Hop, bu masalaning javobi B javob. Tushunarli bo'lyaptimi? Yaxshi. Hop, qarab turinglar, endi sekin murakkablashadi. Diqqat qilib tursangiz o'rganib olasiz. Hop, yoqing. Yoqib qo'ydingizmi? Hop. 32-chi masalani birinchisi. Ikkita denka molekulasida jami 1800 ta nukleotid mavjud deyapti o'quvchilar. Demak, yozib olaylik. Birinchi denkada adenin, timin, guanin va sitazin. Bu birinchi denka bo'lsin. Ikkinchi denkada ham adenin, timin, guanin va sitazin bor. Birinchi denkadagi nukleotidlarning soni, umumiy sonini x, ikkinchi denkadagi nukleotidlar sonini y deb belgilab olsak bo'ladi. Hop. Ikkita denka molekulasida jami 1800 ta nukleotid bor. Demak, birinchi denkadagi barcha nukleotidlarda x deb oldim. Ikkinchi denkadagi barcha nukleotidlarda y deb oldim. Shunda men x ga y ni qo'shsam, nechaga teng bo'ladi? 1800 ga teng bo'ladi. Birinchi denka molekulasidagi nukleotidlarda 25% sitazin ekan. Demak, sitazin 25% bo'lsa, guanin ham necha foiz bo'ladi? 25%. Adenin, timin hamchi 25% dan bo'ladi. Ikkinchi denka molekulasida nukleotidlarda 20% guanin ekan. Bunda guanin 20% bo'lsa, sitazin ham necha foiz? 20%. Adenin bilan timinchi 30% dan bunda. Adenin, timin 30%. Endi o'quvchilar, hop, ikkala denka molekulasida timin nukleotidlarini yig'indisi 500 ta ekan. Endi misol uchun mana
Birinchi denkadagi nukleotidlarni x deb olsak, timin uni 25% bo'lsa 0,25 x timinga to'g'ri keladi. Ikkinchi denkani nukleotidlarni y deb olsam, uni timini 0,3 y ga teng bo'ladi. Xo'p, endi mana shuning umumiy yig'indisi necha ekan? 500, ha mana. 500 ta timin. 1800 ta nukleotid. Tushunarli bo'ldimi? Mana shu tenglamani yechsak, ha? Hop. Pastki qismini necha ko'paytiramiz? 4 ga ko'paytirsak, x plus 1,2 y, ha? 500 ni 4 ko'paytirsak 2000, ha? Endi x lar qisqarishib ketadi. 1,2 y dan mana y ayirsam 0,2 y. 2000 dan 1800 ayirsam 200. Demak, y ning qiymati nechaga teng? 1000 ga teng. To'g'rimi? Y ning qiymati 1000 ga. Y deganim endi nima? Ikkinchi denkadagi nukleotid soni. Ya'ni ikkinchi denka nukleotidi. Ha, ikkinchi denka nukleotid. Endi x ning qiymatini ham topib qo'yamiz, ha? X qiymati mana bu tenglamadan oson chiqadi. Necha ekan? 800. Demak, 800 bu birinchi denka nukleotidi. Birinchi denka nukleotid. Endi bizdan so'rayapti, ikkinchi denkadagi guanin nukleotidlar sonini toping deyapti. Ikkinchi denkada nukleotid 1000 ta ekan, to'g'rimi? Hop, 1000 ta nukleotidni guanin necha foizi? 20%. Demak, 200 ta guanin ikkinchi DNK da bor. Bu masalaning javobi B javob ekan. Tushunarli bo'ldimi? O'ttiz uchinchi masalani birinchisiga e'tibor beramiz. DNKdagi vodorod bog'larining soni fosfodifir bog'laridan 142 taga ko'p. DNKdagi fosfodifir bog'lari va vodorod bog'larining yig'indisi, 1258 ta bo'lsa, DNKni uzunligini toping deyapti o'quvchilar. Hop, bizda vodorod bog'idan nukleotidni ayirsak, nimani soni chiqardi? Guanin soni chiqadi, to'g'rimi? Guaninga nukleotid qo'shib vodorod bog'i chiqdi-ku. Vodorod bog'idan nukleotid ayirsak, nima chiqadi? Guanin. Endi, hop, fosfodifir bog'lari deyapti. Fosfodifir bog'lari nukleotidlar sonidan ikkitaga nima bo'ladi? Kam bo'ladi o'quvchilar, to'g'rimi? Fosfodifir bog'i nukleotidlar sonidan ikkitaga kam bo'ladi. Endi biz mana shu masalada guaninning sonini nechtatib olsak bo'ladi? Guanin sonini 140 ta deb olsak, 140 ta guanin deb olsak, fosfodifir bog'lari, hop, bo'lmasa mana bunday yozaylik, vodorod bog'larini 2x plus 3 ta y deb yozaylik,
Undan ayıramiz. Fosfodifir bog'larini deyapti. Fosfodifir bog'i degani ikkita X ga ikkita Y qo'shsak, ikkita X ga ikkita Y qo'shsak nukleotid edi, to'g'rimi? Undan ikkini ayirib qo'ysak fosfodifir bog'i. Shunda 140 necha teng ekan? 2 ga. Tushunarli bo'lyaptimi? Ikkita X plus 3Y vodorod bog'i, ikkita X ga ikkita Y nukleotid. Undan ikkini ayirib qo'yganimiz bu fosfodifir bog'i. Vodorod bog'idan fosfodifir bog'ini ayirsak 142 ga teng ekan. Endi fosfodifir bog'lari va vodorod bog'larining yig'indisi 1258 ga teng ekan. Hop, ikkita X plus 3 ta Y bu vodorod bog'i bo'lsa, qo'shamiz ikkita X plus ikkita Y minus 2 bu fosfodifir bog'lari. Bularning yig'indisi 1258 ga teng. 1258 ga. Endi hop, yuqori qismini biroz nima qilib olaylik? Yaxlitlab olaylik, ha. Ikkita X dan hop, ikkita X ayrilib ketsa, qisqarishib ketar ekan, ha. Hop, 3Y dan 2Y ayrilsa, Y. Ha? Endi Y minus 2 bor, to'g'rimi? Y minus 2 narigi tomoniga o'tsa, plus bo'ladimi? Hop, bu tomonida minus bor-ku. Hop, 140 qoladi. Demak, Y qiymati 140 bo'ladi. Mana shu holatda yuqori qismida ham o'zi chiqaverar ekan Y qiymati. Endi pastida hop, ikkita X ga ikkita X qo'shsak 4 ta X, ha? 4 ta X. Hop, 3 ta Y ga ikkita Y qo'shsak plus 5 ta Y, ha? Minus 2 u tomoniga hop, plus bo'lib o'tib 1260 bo'ladi. Hop, endi 4X plus 5 ta Y'imizning soni nechaga teng bo'ladi? 500 900 ga. Ha, 700 ga. 700 ga. 1260 ga teng ekan. Demak, 4X'imiz 1260 dan 700 ayrilsa 560. Shunda X ning qiymati 140 ga teng bo'ladi. Demak, mana bu yerda Y'imiz 140 chiqadi. Bu nimani soni? Guanin soni. Bu yerda X chiqyapti. Bu nimani soni? Adenin soni. Endi DNK molekulasining uzunligi. DNKning uzunligini topishda guaninni adeninga qo'shib ko'paytiraveramiz, ha. Demak, 140 ta guanin soniga 140 ta adenin sonini qo'shsak 280 ta bu purin chiqadi, ha. Purin degani DNKning yarmi degani. 280 da ko'paytiramiz 0.134 ga 95.2 nanometr. Demak, bu masalaning javobi A javob ekan. O'ttiz uchu 1. 34 1 kelyapmiz, ha. Ota va o'g'ildagi ma'lum bir xromosomadagi DNK fragmentlari solishtirilganda fragmentlarning uzunliklari teng ekanligi ma'lum bo'ldi. Demak, ikkisini ham nukleotidlar soni teng. Otada mazkur fragmentda 142 ta nukleotid bor. Hop, demak, yozib olamiz.
otaning denkasi bo'lsa, hop, adenin bo'lsa qarshisida timin bo'ladi, guanin bo'lsa qarshisida sitozin. O'g'il adenin qarshisida timin, guanin qarshisida sitozin. Otada mazkur fragmentda 412 ta nukleotid bor ekan, 412 ta. O'g'il bilan uning denka fragmenti teng. 412 ta o'g'ilda ham. Otada 252 tasi guanin sitozinga tegishli ekan. O'quvchilar 252 ni 2 ga bo'lsak 126. Demak 126 ta guanin, 126 ta nima bor? Sitozin. Endi adenin bilan timinga nechtadan qoldi? 412 dan 252 ni ayirsam 160. 160 da 2 ga bo'lsam 80. Demak, adenin 80 ta, timin ham 80 ta. O'g'ilda esa mazkur fragmentda adenin va timinning juftligi otanikidan 1,1 marta ko'p. 80 ta bo'lsa, 1,1 marta ko'p bo'lsa 88. Demak, 88 ta adenin o'g'ilda. Demak, bu yerga 88 qo'ysak, bu yerga ham 88 mana. Guanin sitozin chiqaveradi. Hop, ayirsak 412 bo'lsa, yarmi 206. 206 dan 88 ayirib qo'yaylik. Hop, 8 8 19 118. Demak, 118 ta guanin, 118 ta sitozin. O'g'ilda mazkur fragmentda nechta vodorod bog'i bor deyapti o'quvchilar. Vodorod bog'ini topishning oson yo'li jami 412 ta nukleotidga biz nimani qo'shamiz? Guanin. 118 ta guanin. 530, ha? 530 ta vodorod bog'i. Javob ekan. Tushunarli bo'ldimi? Nimani tushunmayapmiz? Bugungi yakunlasak ham bo'laverar ekan o'quvchilar.